Assalomu alaykum, hurmatli Bozor Obzor YouTube kanali obunachilari. Sizlarga navbatdagi oshxona mebellarimizni обзор ini qilishni boshladik, do'stlar. Xo'p, do'stlar, bu ishlarimiz размер iga kelsak, uzunasiga 3 metr, yerdan balandligiga keladigan bo'lsak, 2,45 santimetrga tushadi. 3 этаж larimiz esa bunaqangi keng foydalanadigan shkaflari ham esa полный ham yo'q vakuum, полный plastmassa коробка bo'ladi, do'stlar. Qaranglar, столешница larga kelsak, 4 santimetrlar российский to'rg'ashtirsam ishlasa bo'lmaydigan, orqalari ham esa kafel granitlarni o'zimiz yopishtirib beramiz. Gazi, вытяжка si, мойка, смеситель va сушилка si ichida komplekt, do'stlar. Shu turishi 7 million 500 ming so'm bo'ladi, do'stlar. Gaz bilan вытяжка sini chiqarib oladigan bo'lsak, мойка, сушилка lari bilan 5,5 million so'm bo'ladi, do'stlar. Столешница lari ham российский bo'ladi, do'stlar. Полный ham yo'g'i vakuum, plastmassa коробка bo'ladi, do'stlar. Undan tashqari esa размер i kelsa 2,70 likka 2 yerdan balandligi 2,20. Shu turishi esa 4 million so'm bo'ladi, do'stlar. Xohlang bunaqa kashmir rangidan bo'ladi, do'stlar. Xohlasangiz мокрый rangidan, rang o'zgaradigan bo'lsa, pulga ta'sir qilmaydi. Bemalol, xudo xohlasa, aloqaga chiqa olasizlar. Narxlarini ham sizlarga iloji boricha kelishtirib, zo'r qilib qilib beramiz, do'stlar. Полный ПВХ korpusidan tortib eshigiga davr стеной da yosh bolalaringiz ham qo'lini qismaydigandan yaxshi zo'ridan bo'ladi, do'stlar. Ruchkalari ham esa необычный, свет lari ham esa 3 xil yonadi, orqalari ham esa granitda bo'lgan российский столешница. Мойка, смеситель, сушилка si mana esa, do'stlar, bunimizni shu turishi 4 million so'm bo'ladi, do'stlar. Undan tashqari esa 290 so'raganlarga esa 3,5 metr joyga bitta холодильник bilan tusha oladigan 290 ishimiz. Bu yoniga esa propan ballonga joy qilganmiz, do'stlar. Taxto'qloq, faxto'qloq, montxoskon, xohlagan narsangizni qo'yib foydalansangiz ham bo'ladi. Bu yoniga esa микроволновка, undan tashqari esa kengina shkaf qo'yganmiz, do'stlar. Bunimizga ham gaz вытяжка lar tusha oladi, мойка, смеситель, сушилка lar ichida komplekt. Bunimiz narxi esa 4,5 million so'm mash turishi bo'ladi, do'stlar. 290 ga 220, do'stlar. Xohlasangiz bunaqa kafeli rangidan, xohlagan rangingizdan bor. Undan tashqari esa 240 lik размер imiz bor. Bunimiz esa 240 ga yerdan balandligi 220 santimetr. Shunimiz esa bu turishi 3 million 500 ming so'm bo'ladi, do'stlar. Aytilayotgan narxlar Andijon viloyati bo'ylab dastlabki установка lar бесплатный, boshqa viloyatlarga esa kelishilgan holda qilib beramiz, do'stlar. Undan tashqari 270 ta bo'yi balandrog'ini so'raganlarga esa bunimiz 270 ga yerdan balandligi 245 joyga tushadi. Мойка, смеситель, сушилка si ichida shunimiz esa bu turishi 4 million 500 ming so'm. Xohlang мойка si chap qo'liga, xohlang o'ng qo'liga. Мойка sini o'ng chaplarini farqi yo'q, do'stlar. Xudo xohlasa, kimga shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xohlasa, 24 ga 7 sizlar xizmatinglardamiz, do'stlar. Obuna bo'lib, layk bosib, bitta-bittadan laykni bosib qo'yasizlar, do'stlar. Shunaqa mebel istayotgan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar, do'stlar. Xudo xohlasa, bemalol aloqa chiqa olsa, dastlabkida umuman muammo qilmasangiz ham bo'ladi. Xohlagan viloyatingizga arzonroq shopir gaplashib chiqarib ham bora olamiz, do'stlar.